Bağırıstan mahallesi. Şimdi roparası kiramız. Uşbu köçeden kırıp getiremiz. Yolumuzda da Zarhal Toyxonası. Cüdyem. Acayip joy. Arendiri yakışı. Toshkent şahri. Chilonzordagi. Adalimizde joylashgan kvartiramız. Mahallesi ko'ringlar. E'tibor beringlar. Uy ideal holatda. Narxi suv tekin. Bahor Ustam mahallasidan to'g'ri kirib kelamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlarga Toshkent Chilonzor tumani algoritmida joylashgan to'rt xonali kvartirani ko'rsatamiz. 4-chi qavatda joylashgan. Podestlar ko'ryapsiz, juda chiroyli holatda. Temir eshik. Bismillahirrohmanirrohim. Kirish qismi dahliz, ya'ni koridorimizda o'qulimizda ustroyli shkaf bor. Eshigimiz ichkaridan ko'rinishi. Kirganimizda birinchi xonamiz bu bolalar xonasi. Uyimizda chist remont, remont talab etilmaydi. Mana ikkita 3 ta kravatimiz bor. Derazasi hovliga qaragan bo'ladi. Uyimiz yorug'ini shundoqla kelib yashaydigan xonadon. Eshiklarimiz taxta eshiklar qo'yilgan. Kirganimizda to'g'ri kirganimizda chap tarafta koridor bor. Buni ham ko'rsatib o'taman. Ungacha o'ng tarafdan aylanib ko'rsatishga harakat qilaman. Bu ota-onalar spaniyasi, juda ham chiroyli qilingan. Do'stlar, remontlari yaxshi saqlangan uyimizda. O'zini alohida deraza romi bor. Bu xonamiz ham eshigi taxtadan qilingan. 100% taxta eshiklar qo'yilgan xonadonda. Sanpozil vanna xonamizda. Mana polsi kafel qilingan, yuqori patlog'imiz plastik va led panel chiroqlari o'rnatilgan. Yondagi xonasi hojatxonamiz, tualet. Razdelli, samishonli emas. Demek kirganimizda mana kirdik. O'ng qo'limizda 2 ta xona bu spalniya. Spalniyamiz. Va bu yerda ham kattagina joyimiz bor. Bu xonaga yurmasa-da ovqatlanish imkoniyati bor. Televizorlar qo'yilgan. Ya'ni xonadonimiz pustoy holatda sotiladi. Mana bu televizor qo'yilgan deganim. Shu joyga televizor qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Endi balkonga chiqamiz. Balkonimiz juda ham uzun balkon, lekin bu yerda xona ajratib qo'yilgan. Do'stlar, kuchni mebellarimizni o'tishga elektr plitka. Orqamizda shundoqqina maktab, mana yongidan maktab do'stlar. Maktabni nimasini aytamiz, nomerini yozib qo'yish harakat qilaman. Bu yerda ham bitta xona qilingan, bolalar xonasi, ya'ni balkon bo'lingan. Buni olib tashlasa bo'ladi. Mana bu narsa bemalol olinadi. Devorga hech qanday ziyon yetmaydi. Bo'lmasa, chiroyli dekor plastik nimalar bilan qoplab qo'yilgan kravatlarimiz bor. Ushbu xonani ham alohida deraza o'rnatilgan. Mana bu joyda esa keraksiz mana narsalarni qo'yib qo'yadigan tapchan ostida joyimiz bor. Eshigi esa
alüminyum profilden kalıyor yani işik. Demek hanadanımız turta hanada ibaret. Kırganımızda çap kolumuzda buladı. On kolumuzda bu zal. Zalımızda dvaynoy zal. Yani iki tane yürüyordu. Cüdyem koptu. Uyunun narxı cüdyem arzı oldu dostlar. Tordan doğru hanada egelerde satosiz buladı. Uyunun narxı 61 bin dolar. 61 bin dolar. Remontli, tayyor, şundoqini kirib yashaydigan uyimizda sotuvdi. Qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, algoritmda joylashgan 4 qavatli domning 4-qavatidagi 4 xonali kvartira. Umumiy maydoni 99 kvadrat metr shunaqa edi. 100 kvadratga yaqin bo'lgan kvartiramiz. Oldimizda zarxal to'yxonasi bor. Şunda kanalımızı, orkamızı ise bu maktab. Hamaga rahmat, sağ olun, salamat bo'ling. Mana ekranda ko'rishga xayr. Oldimizda bolalar maydonchasi ve bog'cha, to'g'ri desa maktab.